Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Navbatdagi Fayzi xonadonimizni mebellarini qo'yib berdik. Krojka chap qo'lda shunaqa pirxo'ja mebellarni qilib berganmiz. Astana rang bilan qora rangni bir-biriga kombinatsiya qilganmiz. Bir tomoniga polkalar qilib berganmiz. Ikkinchi tomoniga bo'ladigan bo'lsa veshelka hamda turbalar qo'yib berganmiz. Kiyimlarni ildiradigan yoki veshelka bo'lmasa yoki ilga keltirib qo'ysa bo'ladi. Tepalarda hamda pastlarda polkalar bor. Andersolga keladigan bo'lsak, uning ichiga polkalarni qo'yib berganmiz. Materialdan hech qanaqa kam ishlatilmagan, hammasini iloji boricha qo'ldan kelguncha ishlatganmiz. Undan tashqari bu yerga krojka shunda TV zona qilib berganmiz. Ikkita kreslo hamda jurnalni stollarni qo'ydik. Undan to'g'ri boradigan bo'lsak, mehmonxonaga shunaqa xon taxtalarni qo'yib berganmiz. Uy xonadonlari xon taxti bizga yaxshiroq tushadi deganlar uchun xon taxti qilib berganmiz. Koridor bilan to'g'riga borganda spalniy mebellarni qo'yib berganmiz. Spalniy mebellarini uy egalarini tanlov bo'yicha qilganmiz. Derazani ranglariga to'g'ri keladigan qilib, mokriy antratsit rangdan qilib berganmiz. Tremolarda podsvetlari bor. Xonani graduslarni ko'rsatadi, soatlari bor. TV tumbi, televizor tegi va hamda shkaflari. Shkaflarni ham Andersollik ko'pchilikka tavsiya qilamiz. Uyda baribir bo'lgandan keyin har 1 sm muhim hisoblanadi. Bu yoqlarda veshelka, o'rtasi uzun polka hamda bu tomonlari ham veshelka qilib berganmiz. Oshxona mebellariga keladigan bo'lsak, oshxonaga mana shunaqa stullarni qilganmiz, 6 kishilik. Ko'rishingiz mumkin, turetskiy. Keyin mana shu kuxonniy garniturani qo'yib berganmiz. Hamma joyda ser ishlatilgan desanglar, uy egalarini tanlovlari bo'yicha qilib berganmiz. Moykalarini pianino moyka qo'yib berganmiz. Originalda. Suvlargacha qo'shib berganmiz. Hammasi ishlaydi. Teglarni ko'rishingiz mumkin. Suv ketib qolganda ham falka qog'ozdan urib berganmiz. Hech qayerga ortiqcha suvlar ketmay, mebelga ta'sir qilmaydi. Undan tashqari mana shunaqa sushalkalar qilib berganmiz. Tortmani ichiga shunaqa xaladonlarni qilganmiz va hamda pasuda moykalargacha ustanovkalarni qilib, chiroyli qilib o'rnatib berganmiz. Bu yoqlarda kacholning joylari hali kachollarni o'rnatishmagan ekan. Qolgan hammasini ustanovkalarni qilganmiz. Xullas, kimga shunaqa mebellar kerak bo'ladigan bo'lsa, Fayzli mebellar jamoasiga murojaat qilishingiz mumkin. Sifatli va hamyonbop narxlarda ustanovka qilib o'rnatib beramiz. Rahmat kattakon e'tiboringiz uchun.